Biz poytaxtimizdagi to'qimachilik va yengil sanoat institutidamiz. Bu yerda 20dan ortiq yo'nalishda 5000 dan ziyod talabalar tahsil olishadi. Bundan tashqari 350 dan ziyod olim, professor, doktorant o'qituvchilarimiz dars berishadi va yoshlar o'rtasida turli xil loyihalar amalga oshiriladi. Hozirgi kunda institutimizda yosh olimlar tomonidan ko'plab ilmiy tadqiqot ishlari bajarilmoqda. Jumladan bugünkü kunda bana respublikamızda yetiştirilgen paxta xomashyosidan to tayyor mahsulotgacha bo'lgan barcha jarayonlar bizning institutimizda demak ilmiy tadqiqotlar olib boriladi. Shuning bilan birgalikda malakali kadrlar tayyorlanadi. Bizda hozirgi kunda olib borayotgan ilmiy tadqiqot ishlarimiz to'g'ridan-to'g'ri o'sha korxonalarning muammolariga yo'naltirilgan. Institutda ko'plab loyiha, masalan, paxtani mayda floslardan tozalash bo'yicha texnologiyasini takomillashtirish bo'yicha ilmiy loyiha bajarilib, bu ishlab chiqarish korxonasida bevosita joriy etilgan. Bundan tashqari ushbu ishlanma uchun intellektual mulk agentligidan muhofaza qilish uchun patent olingan. Institutda olimlar yaratayotgan ishlanmalarni muhofaza qilish, ularga mualliflik huquqini olish uchun institutimizda intellektual mulk agentligi bilan innovatsiyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash markazi ochildi. Ushbu markazda professor o'qituvchilarimiz, yosh olimlarimiz o'sha o'zlarining ishlanmalarini olib kelib, ularga maslahat berib, ular qanaqa o'sha intellektual mulk agentligidan himoya qilish uchun patentlar olishi yoki mualliflik guvohnomalari olish uchun ularga yordam qilinadi. Bundan tashqari oxirgi yillarda institutimiz olimlari tomonidan 150 ga yaqin patent topshirilgan bo'lsa, shundan 100 ga yaqin patent oldi olimlarimiz. Institutda tadqiqot olib borish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Paxtani dastlabki ishlash jarayoni uchun mini zavod, bundan tashqari paxtadan keyingi jarayonlar, paxtani yigirish, to'qish, ulardan trikotaj mahsulotlari olish, ularni pardozlash, ya'ni bo'yash bo'yicha hamma jarayonlar mavjud. Bundan tashqari kiyim tayyorlash uchun dizayn yo'nalishlarimiz bor. Shu yo'nalishda ko'plab ilmiy tadqiqotlar olib boriladi. Bundan tashqari mana shu barcha mahsulotlarni xomashyodan tortib tayyor mahsulotgacha bo'lgan jarayondagi mahsulotlarning hammasini sifat ko'rsatkichlarini aniqlash imkoniyati mavjud. Bizda shu akkreditlangan sinov laboratoriyasi mavjud. Bundan tashqari institutimiz huzurida Koreya bilan hamkorlikda to'qimachilik texnoparki tashkil etilgan. Ushbu to'qimachilik texnoparki ham bevosita ham o'sha ilmiy tadqiqotlarni olib borishga hamda yuqori malakali kadrlar tayyorlash uchun xizmat qiladi. Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat instituti respublikamizning uzoq yillik tajribaga ega bo'lgan oliy o'quv yurtlaridan biri bo'lib, o'z faoliyati davomida mamlakatimiz iqtisodiyotining yetakchi tarmoqlari paxta tozalash, to'qimachilik va yengil sanoat korxonalari uchun yuqori malakali mutaxassislar, kadrlar tayyorlashda yetakchi bo'lib kelgan. Shuningdek, institut tomonidan mamlakatimizda to'qimachilik tarmog'ini taraqqiy ettirish, korxonalarda samarali ishlab chiqarishni tashkil etish, rejalashtirish va boshqarish, mahsulotni sifati va mehnat unumdorligini oshirish, texnik va texnologik uskunalarni yangilash, bu sohalar bo'yicha ixtiro kashfiyotlarini ishlab chiqarishga joriy etish bo'yicha taklif va tavsiyalar berish borasida qator chora-tadbirlarni amalga oshirib kelmoqda. O'qishimdan tashqari O'zbekiston Respublikasi Hunarmand uyushmasiga ham a'zoman. Bugungi kunga qadar shu to'qimachilik sanoatiga yaqin 30 ta hunarmand turi bilan shug'ullanaman. Bu kashta tikish, materiallardan turli kiyimlarni tikish, aksessuarlar yasash, milliy qo'g'irchoqlarni tikish hamda boshqalar. O'zimning hunarmandchilik yasagan buyumlarim bilan Yevropa davlatlari, MDH davlatlarida ham qatnashganman. Bu Rossiya, Ozarbayjon, Turkiya, London, Germaniyada ham turli xil konferensiya, forumlarda ham qatnashib, birinchi o'rinlarni olib kelganman. Undan tashqari 2019 yil Islom taraqqiyot banki tomonidan o'tkazilgan xalqaro tanlovda 3000 AQSh dollari grantiga ega bo'lib, imkoniyat cheklangan bolalar uchun maktab ochganmiz. Ushbu maktabda ham mana shu hunarmandchilik turlari bilan ularni rivojlantirish bo'yicha ish boshlaganmiz. Ishimiz davomida shu ularni rivojlantirish bo'yicha maxsus metodika yaratib, o'sha metodika bilan 2020 yil Yevropa Ittifoqi tomonidan 12000 yevro grantiga sazovor bo'ldim. Ushbu 2020-2021 yil davomida bu loyihamiz respublika bo'yicha davom etib, respublikamizning butun hududlarida umumiy 840 ta bolaga yaqin imkoniyat cheklangan bolalarni qamrab oldi. Ularda turli xil ijobiy o'zgarishlar paydo bo'ldi. Ushbu metodikamiz hamda ushbu loyiha MDH davlatlarida birinchisi bo'lib, eng oliy bo'lib tasdiqlandi. To'qimachilik yo'nalishiga keladigan bo'lsak, institutda o'zimning ilmiy faoliyatim bilan ham shug'ullanaman. Professor o'qituvchilarimiz bilan faoliyatimizni davom ettiramiz. Faoliyatimda ushbu to'qimachilik sanoatini, ya'ni kimyoviy texnologiyani o'zimning hunarmandchilik turim bilan, ya'ni aksessuarlar yasash bilan birga bog'lab amalga oshiryapmiz. Namuna massamizdan shtapel uzunligini tortish uchun talabalarimiz
qo'limizga o'sha shtapli massa uzunligini namunani olamiz. Birinchi namuna olish protsessi amalga oshiriladi va yetarlicha namuna olganimizdan keyin uni tarash jarayoni amalga oshiriladi. Tarash jarayonida quyidagicha amalga oshiriladi. Mana e'tibor berishingiz mumkin. Tarab bo'lganimizdan keyin uch qismidagi ortiqcha paxtalarni olib tashlaymiz va bir xil tekisligidagi paxtalar qolishi kerak. Buni e'tibor berasizlar. Tarab uchki qismidagi o'rtasidan yoki yonidan tortmaysizlar, tolamiz uzilib ketadi. Mana bir xil qolgandan keyin keyingi bir xil bo'lgan tolalarni ikkinchi qo'lga o'tkazish jarayoni amalga oshiriladi. Bu yerda asosan paxta tolalarini sifat ko'rsatkichi qay darajada ekanligi aniqlanadi va bu ikki xil yo'nalishda amalga oshiriladi. Bu haqda to'liqroq ma'lumotni mutaxassisimiz Dilmurod Eshmurodov beradi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. To'g'ri, albatta bu yerda paxta tolasini sifat ko'rsatkichini ikki xil metodda aniqlash usuli amalga oshiriladi. Bu yerda klassyorlik usulida paxta tolasini sifat ko'rsatkichini aniqlash yordamida aniqlanadi. Ya'ni bu jarayon dala sharoitida, paxta tozalash korxonalarida, terminallarda paxta tolasini sifat ko'rsatkichini to'g'ridan-to'g'ri laboratoriya sharoiti bo'lmaganligi tufayli uni sifat ko'rsatkichini organoleptik usulda, ya'ni qo'l va ko'z yordamida sifat ko'rsatkichini aniqlab, unga sifat ma'lumotlarini berish orqali aniqlanadi. Bu yerda asosan 3 ta sifat ko'rsatkichi aniqlanadi. Paxta tolasini navi, sinfi va tipini aniqlanadi. Navi va sinfini aniqlashda paxtani namuna massasi olinadi. Ifloslik va nuqsonli aralashmalar massasiga qarab turib sinfi aniqlanadi. Tashqi ko'rinishi, dog'lariga qarab turib esa har bir sloylarni, oralarini tekshirgan holatda navi aniqlanadi. Shuningdek, shtapel massa uzunligini aniqlagan holatda tipi aniqlanadi. Shuningdek, ichkarida xuddi shu usulda aniqlashda har bitta sifat ko'rsatkichlarini u to'qimachilik korxonasi uchun kerakli bo'lgan tipidagi ichidagi mayda-mayda bo'lgan sifat ko'rsatkichlarni aniqlash zamonaviy laboratoriya uskunasi bor. U yerda ham hozir ko'rishimiz mumkin. Ushbu paxta tolasini necha turdagi sifat darajalari bor? Paxta tolasini hozirgi kunda 5 ta navi, 5 ta sinfi va 9 ta tipi mavjud. Ya'ni bu 5 ta navi, 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi navlari mavjud. Bu navlari nimasiga qarab turib ajraladi? Mana ko'rib turganingizdek, 5 ta korobka bu 5 ta nav degani. Har bitta korobkada 5 tadan yachak, ya'ni korobkalar bor. Ya'ni bu e'tibor berishingiz mumkin, iflosligi har xil. Ya'ni ifloslik va nuqsonli aralashmalari har xil bo'lganligi tufayli har bitta navda 5 tadan sinfi mavjud. Bu sinfi o'zini nomlanishi bor, oliy, yaxshi, o'rta, oddiy iflos deyiladi. Bu oliy, yaxshi, o'rta, oddiy iflos har bitta navimizda mavjud. Shuningdek, tipi, ya'ni bu uzun tola uchun va o'rta tola uchun yuritiladi. Bizda O'zbekiston mintaqamizda asosan o'rta tola paxta yetishtirilgani uchun 4-chi 5-chi, 6-chi, 7-chi tipli o'rta tolali tipli hisoblanadi. Hozirgi turgan joyimiz Wakefield firmasi tomonidan tashkil qilingan laboratoriya, ya'ni Angliya davlatini qo'shma korxona sifatida tashkil qilingan laboratoriyasi. Bu yerda talabalarimiz kelajakda o'sha maxsus xalqaro sertifikat olish imkoniyatiga ham ega maxsus kurslar mavjud. Shuningdek, o'quv jarayonida aynan shu laboratoriyalarga tegishli jarayon to'g'ridan-to'g'ri amaliyotda, laboratoriya sharoitida ko'rib o'rganish imkoniyati Rahmat. Keling, talabalarimizga ham yuzlansak. Ushbu paxta tolalarini navga ajratish uchun asosan nimalarga e'tibor qaratish zarur? O'quv amaliyot darsimizda shtapel uzunligiga, paxtani iflosligiga qarab, buni qo'l yordamida amalga oshiribmiz. Mana bu solishtirib, naviga, sinfiga ajratamiz, iflosligiga, rangiga qarab navini aniqlaymiz. Ma'lumotlarga ko'ra, har bir tipdagi paxta tolasi rangi, tashqi ko'rinishi va dog'larga qarab 5 ta navga bo'linadi. Boshqa navlarga nisbatan 1-chi nav oq yoki tabiiy nimrang ipaksimon yaltiroq va zich ko'rinishga ega bo'lar ekan. Demak, bu yerda asosan laboratoriya orqali sifat darajasi aniqlanadi paxta tolalarining, to'g'rimi? Albatta, bu yerda hozirgi kunda to'qimachilik korxonalarida mavjud bo'lgan va paxta tolasini barcha sifat ko'rsatkichlarini aniqlash imkoniyatiga ega bo'lgan laboratoriya uskunasi shu Toshkent to'qimachilik korxonasiga Wakefield firmasi tomonidan olib kelindi va laboratoriya sharoitida o'quv amaliyot darslarimizda foydalanib kelmoqda. Buni ishlash jarayoni, ishlash prinsiplarini hozir sizga ko'rsatib ketib o'taman. Ya'ni bu ko'rib turgan laboratoriya uskunangiz Yuster HY1000 hozirgi kunda eng oxirgi
bo'lgan, paxta tolasini 14 ta sifat ko'rsatkichini to'qimachilik korxonalari uchun kerakli bo'lgan 14 ta sifat ko'rsatkichini to'g'ridan-to'g'ri aniqlash imkoniyatiga ega bo'lgan laboratoriya uskunasi. Bu yerda namuna massasi identifikatsiya nomeri kiritiladi. Dastlab mana ko'rib turganingizdek, identifikatsiya nomeri 124 nomer kiritdik va enter tugmasini bosish orqali sifat ko'rsatkichini aniqlash jarayoni amalga oshiriladi. Aniqlash jarayonini amalga oshirishimizda birinchi model, ya'ni uzunligini aniqlash modeli orqali bajariladi. Bu yerda namuna massasini kiritamiz va tugmani bosish orqali o'zi aniqlab beradi uzunligini. Shuningdek, bu yerda nav va sinfni Amerika davlat standarti bo'yicha aniqlash metodida aniqlash imkoniyatiga ega. Mana namunamizni qo'yamiz va qo'yganimizdan keyin to'g'ridan-to'g'ri u yerda ham o'zi laboratoriya aniqlab ketiladi va bu yerda ham aniqlash imkoniyati. Bu yerda bizlar nav, sinfi, ifloslik miqdori, iflos aralashmalar soni, ifloslik maydonini aniqlashimiz mumkin va sarg'ishlik darajasi, oqlik darajasi ushbu sifat ko'rsatkichlarini aniqlaydi. Bu modelimizda esa mikroner ko'rsatkichini aniqlaydi. Ya'ni bu havo o'tkazuvchanligiga qarab turib paxtani pishib yetilganligini aniqlaydi. Bu yerda o'sha 9,5 gramdan 10,5 gramgacha massadagi paxta olinadi. Olganimizdan keyin ushbu massani manba yacheykaga solamiz. Bu jarayonda o'sha havo o'tkazuvchanlik amalga oshiriladigan jarayonda amalga oshiriladi. Mana aniqlaganimizdan keyin e'tibor berasiz 123 nomerli sifat ko'rsatkichini aniqladi. Ya'ni bu ko'rsatilgan parametrlar bosh harfi berilgan Amerika davlat standartidagi belgilangan parametrlar. Bu O'zbekiston davlat standarti bo'yicha ko'rsatib o'tilgan, ya'ni yuqori o'rtacha uzunlik, uzunlik solishtirma uzilish kuchi, elastichnost va mikroner ko'rsatkichi, nur qaytarish koeffitsiyenti va ifloslik maydoni, trash area, trash count, iflos nuqtalar soni va kalta tolalar indeksi aniqlash imkoniyatiga ega. Klassyorlik usulida faqatgina paxta tolasini sinfi, navi, tipini aniqlaydigan bo'lsa, uni har bitta ichidagi ko'rsatkichi oddiy tipi bo'yicha ham boya aytib o'tganimdek, uni yuqori o'rtacha uzunligi, ya'ni eng uzun tolalar massasini yarmidan ko'pini tashkil qiluvchi paxta massasini tashkil qiluvchi bu parametr to'qimachilik korxonasi uchun buramlar hosil qilish uchun juda ham kerakli bo'lgan parametr hisoblanadi. Kalta tolalar indeksi va strength degan parametrlar bor. Bu parametrlar eng asosiy parametr hisoblanadi. Shuningdek, ushbu laboratoriya bizani Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutimizda bo'lganligi juda ham talabalarimizga afzal kelmoqda. Bu yerda laboratoriya sharoitida ko'rib, o'rgangan narsasi to'g'ridan-to'g'ri hozir ishlab chiqarishga boradigan bo'lsa, xuddi shu laboratoriya uskunalari mavjud va borgan zahoti ushbu laboratoriya jihozlarini ishlatib, o'zini talabalar o'sha bilimlarini amaliyotda ham joriy qilish imkoniyatiga ega. Kafedramiz olimlari, talabalari, magistrlari, tadqiqotchi hamda doktorantlari tomonidan qo'lga kiritilgan yangiliklar to'qimachilik paxta sanoati klasterlari qo'llash maqsadida talabalar ishtirokida aynan mana shu zamonaviy dastgohlardan foydalangan holda uskunalar, jihozlar yaratilib kelinmoqda. Ko'rib turganingizdek, bu lazer uskunasida talabalarimiz ishtirokida paxtani mayda, yirik miqdorda tozalash uskunasi, UKA uskunasi uchun ehtiyot qismlar tayyorlanmoqda. Aynan bu tayyorlanayotgan texnologik jarayon talabalarimiz tomonidan tuzilgan hamda kafedramiz tomonidan tashkil etilgan mexanik to'garagida talabalarni 3D modellashtirish, aynan shu texnologik jarayonlar uchun konstruktiv yechimlarni, chizmalarni zamonaviy SolidWorks, Compass, AutoCAD dasturlaridan foydalangan holda ishlab chiqardik. Chizmalarni shu dastgohda foydalangan holda o'sha klasterlarimizga zamonaviy texnologik jarayonlarni qo'llash uchun to'g'ridan-to'g'ri talabalar ishtirokida tayyorlab bermoqda. Paxta tolalarini sifat ko'rsatkichi aniqlangandan so'ng mana bu yerga olib kelinib, ip yegirish jarayoni bo'lib o'tar ekan. Bu haqda to'liqroq ma'lumotni mutaxassisimiz Odil akadan olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'quv laboratoriyamizda asosan Treacher, Schlafer, Zinzer firmalarining eng zamonaviy uskunalari o'rnatilgan. Orqamizda turibdi bu SVT 3 markadagi klinomat yoki 3 barabanli tozalash mashinasi. Endi paxta tolamiz ichidagi kalta tolalar, xas cho'plar va ifloslilardan tozalab olishimiz uchun bu mashinamiz ishlatiladi. Nechta tonna paxta ketadi bunga?
Bu paxtani asosan ketma-ket ishlagani uchun soatiga 1 tonna 200 kiloni ishlab tozalab beradi. Bu aerodinamik tozalash mashinasi hisoblanadi. Bu havo yordamida paxta tolalarida mavjud bo'lgan mayda ifloslik va changdan tozalab beradi. Undan so'ng bu tozalangan paxta tolalarimiz maxsus quvurlar orqali, demak, tarash mashinamizga keladi. Bu mashinada kelayotgan mahsulotimiz taralib, demak, kalta tolalar, xas cho'plardan to'liq tozalangan holda, demak, pilta shakliga bizga keltirib beradi. Ya'ni maxsus chiqqan mahsulotimiz tazilarga pilta shaklda taxlanadi. Sababi nima uchun parallellashtiriladi? Demak, ipimiz ingichka bo'lish uchun tolalar bir-biriga nisbatan parallel joylashgan bo'lish kerak bo'ladi. Qancha parallel joylashsa, shuncha toladan ip olish imkonimiz yaxshilanadi. Mahsulot taz orqali keyingi jarayonga yoki piltalash jarayoniga o'tadi. U keyingi xonamizda joylashgan. Taraj jarayonidan chiqqan mahsulotimiz piltalash mashinasiga keladi. Piltalash mashinasida 6tadan 8tagacha piltamiz qo'shilib, demak, yana pilta olinadi. Nimaga kerak? Bu aytganimda, qancha tolalarimiz bir-biriga nisbatan parallel bo'lsa, shuncha undan sifatli ip olish hamda ingichka ip olish imkonimiz yaratiladi. Undan keyin keyingi jarayonga o'tadi. Demak, yigirishda asosan 2 xil yigirish usulimiz mavjud. Birinchisi pnevmexanik yigirish mashinasi, ikkinchisi xalqali yigirish mashinasi. Agarda korxonalarda pnevmexanik yigirish mashinasi o'rnatilgan bo'lsa, demak, mana bu keyingi Schlafer firmasining BD330 markadagi pnevmexanik yigirish mashinasiga mahsulot qo'yiladi va u to'g'ridan to'g'ri piltalardan ip yigirish imkonini beradi. Agarda kelib ko'rsangiz, demak, pilta o'rnatiladi. Tazda kelgan tazdek piltadan to'g'ridan to'g'ri ip yigirish imkonini beradi. Bu birinchi usulimiz. Agarda ikkinchi usul xalqali yigirish usuli o'rnatilgan bo'lsa korxonada, piltalash jarayonidan chiqqan piltalarimiz piliklash mashinasiga, keyingi mashinamizga o'rnatiladi. Demak, agarda ikkinchi usul bo'lsa, bu piliklash mashinasiga kelinadi mahsulot. Bunda kelgan piltamiz azgincha miqdorda ingichkalashtirib, plik shakliga hosil bo'ladi. Nimaga? Mana bu shaklga olib kelinadi. Nimaga qo'shimcha jarayon bor? Hozirgi kunda xalqali yigirish mashinalarimizning eng maksimal tezligi zamona 25 ming aylanish minutiga teng bo'ladi. Pnevmexanik yigirish mashinalariniki 250 ming obrotiga teng, aylanish minutiga teng. Demak, bu sifatlar darajasi ancha yaxshi. Sifati yaxshiroq bo'ladi hamda xalqali yigirish mashinasida juda ham ingichka zichlikka ega bo'lgan iplarimizni olish imkonimiz bor. Demak, xalqali yigirish mashinasi hisoblanadi. Bu plikda, demak, plikdan ip yigirish imkonini beradi. Demak, mana shu pligimizdan ip hosil qilib beradi. Demak, bu jarayondan so'ng ip holiga mahsulotimiz keladi. Bu, demak, xalqali yigirish mashinasida amalga oshiriladi. Bu yerda asosan zamonaviy qiyofadagi ip yigirish uskunalari, paxta tozalagichlar, tarash, xalqali yigirish, piltalash va pilkalash mashinalari mavjud. To'qimachilik jarayoni bu asosan ikki xil yo'nalishda amalga oshiriladi. To'quvchilik hamda tirkatash usullari orqali. Yigirilgandan keyin to'quvchilik texnologiyasi bo'limiga tushadi. Ya'ni bugungi kunda to'quvma usulida olish usuli va trikotaj usulida to'qima matolarni olish usuli keng rivojlangan. Bizning jarayonimizda to'qima matolarni olish texnologiyasi 5ta asosiy bosqichdan o'tadi. Bu birinchi qayta o'rash jarayoni, ya'ni yigirish jarayonidan keyin iplarimizni kichik o'ramalarda katta-katta o'ramalarga o'rab olish jarayoni. Qayta o'rash jarayonidan olingan yigirilgan paxta tolali konusma o'ramalarimiz keyingi jarayonda tandalash jarayoniga tushadi. Tandalash jarayonida biz katta to'quv g'altagiga tanda iplarni tandalab olamiz. Tandalangan iplarni to'quv dastgohiga joylashtirish uchun iplarni o'tkazish va bog'lash jarayonlaridan o'tkaziladi. Bugungi kunda ko'pgina to'quvchilik korxonalari zamonaviy to'quv jihozlari bilan jihozlangan. Bular Belgiyani Picanol to'quv dastgohlari, Italiyani Somi to'quv dastgohlari va bugungi kunda mana bizning laboratoriyamizda Yaponiyani Toyota JAT 810 to'quv dastgohlari keyin tarqalgan. Shu to'quv dastgohlarida yigirilgan iplardan to'qima matolarni olish korxonalarda ancha rivojlanib kelmoqda. Mana bizning laboratoriyamizda
Şu tokuma matolarni olish uchun Yaponiyaning Toyota toku dastgohi o'rnatilgan. Bu yerda biz tokuma matolarni toku usulida ola olamiz. Bugün kunda bizning yosh tadqiqotchilarimiz tokuma matolarni assortimentini kengaytirish ustida ishlanmalari bilan qatnashib kelyapti ko'p ko'rgazmalarda. Ya'ni tokuma assortimentlarini tabiiy tolalar bilan kimyoviy tolalarni aralashmasidan aralash tokuma matolarni assortimentlarini keng tarqalgan. Masalan, mana bugungi kunda bazalt iplaridan texnik xususiyatli tokuma matolarni ishlab chiqarish. Ya'ni texnikaviy xossalarga ega bo'lgan to'qimalarni yaratish. Undan tashqari kiyim-bob, ushki kiyim-bob, ichki kiyim-bob va yengil yozgi mavsumda, qishki, bahorgi mavsumda ishlatiladigan kiyim-bob matolarda ishlanmalari ko'p ishlanyapti bizda. Ya'ni tabiiy iplar bilan kimyoviy iplarni aralashmalaridan ishlatilgan assortimentlar keyin yaratiladi. Odatda 3 xil mato turlari bor. Bu to'quvchilik matosi, trikotaj matosi va noto'qima mato turlari mavjud. Yigirilgan ip to'quv dastgohiga qo'yilganda tanda va arqoq iplarini kesishib hosil qilingan to'qima matosi ishlab chiqariladi. Bu yerda aynan yigirilgan ipni mashinaga joylashtirib trikotaj matosini hosil qilish texnologiyasi qo'llaniladi. Shu texnologiya o'rnatilgan bu mashinalarda mana iplar beriladi va mashina asosan 3 tizimdan iborat: ip berish tizimi, to'qish tizimi va tayyor matoni o'rash tizimi. Ipdan to'quv jarayonida trikotaj halqalari hosil qilinadi va trikotaj matosi tayyor mahsulot sifatida olinadi. Paxta tollarini sifat darajasini aniqlashdan boshlab matolarga rang berish jarayoniga yetib keldik. Bu jarayon bir necha xil usulda amalga oshirilar ekan. Hozir biz uzluqli matolarga rang berish jarayonidamiz. To'qimachilik materiallarini ishlab chiqarish jarayonida ularga ishlov berishning asosiy bosqichlaridan biri bu materiallarni pardozlash jarayoni. Pardozlash jarayoni shu to'qimachilik mahsulotlarini shu tola ko'rinishda, to'qimachilik iplari ko'rinishda, mato ko'rinishda va trikotaj ko'rinishda ham pardozlash jarayonini amalga oshirish mumkin bo'ladi. Bizning yo'nalishimiz asosan shu turdagi to'qimachilik materiallarini bo'yash, pardozlash, kul bosish va yakuniy pardoz berish jarayonlari bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlari olib borish bilan shug'ullanamiz. Asosan materiallarni pardozlash jarayoni u matoni tarkibiga, matoni tolaviy tarkibiga qarab tanlanadi va shu tegishli bo'lgan bo'yovchi moddalar bilan pardozlash jarayonlari amalga oshiriladi. Trikotaj materiallarini uzluqli usulda bo'yash jarayoni shu materiallarni shu tayyorlash, ya'ni pardozlashgacha bo'lgan tayyorlash jarayonlari bilan uzluqli usulda amalga oshiriladi. Birinchi shu pardozlashga tayyorlash jarayoni uchun kerakli bo'lgan kimyoviy moddalar bilan ishlov beriladi va pardozlash bo'yog'i, ya'ni pardozlash vannasi tarkibi yuboriladi va matoga rang berish jarayonlari amalga oshiriladi. Bunda trikotaj materiallarini ip gazlama tarkibi ip gazlamadan iborat bo'lsa, asosan aktiv bo'yovchi moddalar bilan bo'yash jarayoni bajariladi. Aktiv bo'yovchi moddalar bilan bo'yalgan materiallarning rang mustahkamligi juda ham yuqori hisoblanadi. Demak, bu matolarning rangi quyosh nuriga, suvli ishlovlarga, yuvish jarayonlariga chidamli bo'yalgan mato hosil bo'lish imkoniyatlari yuqori. Ishonamizki, institutda bugungi kunda ta'lim sifatini oshirish, sohani rivojlantirishga qaratilgan ko'plab loyihalarni amalga oshirish natijasida kelajakda yurtimizda to'qimachilik sanoatini rivojlantirishga o'z hissasini qo'sha oladigan kasbini mohir ustasi bo'lgan bilimli, ishbilarmon, tadbirkor yoshlarni voyaga yetkazishda muhim omil bo'lib xizmat qiladi.